Hurmatli tinglovchilar, bugungi modelimiz sport tibbiyoti. Uni men sport boshqaruvi kafedrasi katta o'qituvchisi Saidvaliyeva Mohira Ahmadovna olib boraman. Mavzu sportchi kuch-quvvatini tiklash omillari. Trenovka va mashg'ulotlardan keyin sportchi organizmi albatta yurak va tananing barcha muskullarida kapillarlarda qon aylanishi yaxshilanadi, kislorodni borishi yaxshilanib, ya'ni oziq moddalari, gormonlar bilan ta'minlanishi yaxshilanadi. Muskul tolalarda glikogen, ATF kabi energiya beruvchi moddalar zaxirasi ko'payib, muskul tolalarining chidamliligi va kuch-quvvati oshadi. Uzoq muddat davom etgan jismoniy mashg'ulotlar paytida muskullar hamda to'qima a'zolaridagi energiya beruvchi moddalar zaxirasi kamayadi va sportchida charchash holatlari yuzaga keladi. Agar har bir charchashdan keyin sportchi o'z kuch-quvvatini tiklash, ya'ni o'z vaqtida ovqatlansa, sog'lom turmush tarziga e'tibor bersa, e'tiborli bo'lsa, albatta bunda sportchini organizmi tez tiklanadi, ish qobiliyati yaxshilanadi va energiya beruvchi glikogen, ATF kabi moddalar zaxirasi muskullarda, to'qima a'zolarida ko'payib boradi. Sportchi kuch-quvvatini tiklash omillari trenirovka va musobaqa mashg'ulotlaridan keyin charchagan sportchi organizmining kuch-quvvatini tiklash albatta bu 3 guruhga bo'linadi, ya'ni pedagogik omillar, psixologik omillar va tibbiy omillarga. Pedagogik omillar trenirovka mashg'ulotlaridan so'ng tashkil etilarkan va o'tkazilarkan. Trenirovka birinchisi, trenirovka mashg'ulotlari hajmi sportchi organizmining albatta imkoniyatini e'tiborga olgan holda rejalashtirish, trenirovka o'tkaziladigan xonani gigiyenik joyini, gigiyenik sharoitlariga yaxshilanishi, trenirovka jarayoni mashg'ulot bajarish orasida albatta qisqa muddatli tanaffuslarni tashkil etilishi, yo bo'lmasam trenirovka mashg'ulotlarini o'zgartirib turish, trenirovka mashg'ulotlari orasida qisqa tanaffus paytida sportchi o'z-o'zini massaj qilish, ya'ni nafas oldiruvchi muskullar tarangligini bo'shashtiruvchi massaj qilishi. Psixologik vositalar agar asab tarangligini, ya'ni organizmning harakat va fiziologik funksiyalarini tezda qayta tiklar ekan. Bularga har xil asabiy va ruhiy holatlarni boshqarish uslublari, ya'ni uxlab dam olish, o'z kuchiga ishontirish, o'z-o'zini irodasini mustahkamlash, muskullarni bo'shashtirish usullari bo'sh vaqtlarni sermazmun o'tkazishi kerak ekan. Tibbiy vositalar albatta trener va sportchi shifokori hamkorligida amalga oshirilarkan, gigiyena qoidalari talablariga mos kun tartibini tuzish va uni to'liq bajarishga erishish, ya'ni to'g'ri ovqatlanishni tashkil etish, ovqat tarkibida sifatli oqsillar, ya'ni go'sht, tuxum, baliq, sut mahsulotlari hamda vitaminlar, meva va sabzavotlarning yetarli bo'lishiga alohida e'tibor berilishi, sifatli dam olish, charchashni bartaraf etuvchi fizioterapiya usullarini keng qo'llash, suv muolajalari, maxsus elektr apparatlari, quyosh nuri, isituvchi muolajalari, massajlar kirarkan. Albatta, sportchi kuch-quvvatini tiklashda quyidagi fizioterapiya muolajalari qo'llaniladi, ya'ni tinchlantiruvchi va muskullarning kuchini oshiruvchi maxsus elektr apparatlari, elektrostimulyatsiya, moddalar almashinuvini yaxshilovchi ultrabinafsha elektr nurlari, og'riqsizlantirish, ya'ni elektr og'riqni qoldiruvchi elektroforez hamda elektromagnit to'lqinlari qabul qilinarkan. Ayniqsa magnitoterapiya muolajasini musobaqa jarayonida, ya'ni qisqa muddatli dam olish taymlar o'rtasidagi tanaffusda qabul qilinsa, sportchi kuch-quvvatini tezda tiklanishiga, albatta yashin sportda natijasining yaxshilanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatar ekan. Kichik to'lq modulyatsiyalashgan elektr toklari nerv va muskul tolalari qo'zg'aluvchanligini oshirib, muskul to'qimasida qon aylanishini, moddalar almashinuvini yaxshilaydi, muskul tolalarining qisqarish kuchini oshiradi, shuningdek
ağırlığını kamaytırır. Bu tuklarını aynasa müsabakaya tərlənmiş payıdır. Uşa trenirovka jarayanlarda kollar müsabaka nəticəsini yuxarı buluşuqa, yani icabi buluşuqa alıp gelər ki. Albatta masaj ham juda ham foydali bo'lib, masaj paytida kapillarlarda qon aylanadi, qondagi kislorod butun a'zo bo'yicha to'qimalar orasida hamda mushaklar orasida kislorod borgandan keyin mushakni ham energiyasi kuchayadi va albatta charchash ketadi. Suv muolajalari. Suv muolajalari ham sportchi organizmini ruhiy holatiga, endokrin yurak tomir nafas olish, tayanch harakatlanish, moddalar almashinuv jarayonlariga ijobiy ta'sir ko'rsatar ekan, charchashni bartaraf etib, sportchini kuch qobiliyatini yaxshilar ekan. Dush. Albatta yuqori bosimdagi turli darajadagi suv oqimi teri retseptorlarini qo'zg'atar ekan, to'qimalarda qon aylanishini va moddalar almashinuvini yaxshilab, bu albatta trenirovkadan keyin 20-30 daqiqa o'tkazish qabul qilinsa maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Sharko dushi, bu suv harorati 30 gradusdan 35 gradus Selsiygacha bo'lib, 1,5-3 atmosfera bosimida 2-3 daqiqa davomida teri qizarguncha bir necha marta takrorlanar ekan. Kaskadli dush esa o'ziga xos bo'lib, suvli massaj bo'lib, 2,5 metr tepalikdan ko'p miqdorda sovuq suvning tushishi ekan. Albatta vannalar ham katta rol o'ynaydi. Masalan, karbonat angidridli uglekisli vannamizda trenovkadan keyin 1 soatdan keyin qabul qilinsa, bu yurak qisqarishini sekinlashtiradi, qisqarish kuchini oshiradi, yurak muskullarining dam olishini yaxshilaydi. Xvoy vannasi ham albatta uning yoqimli hidi bo'lib, psixik asab tizimini tinchlantirar ekan. Shu bois albatta kunduzgi dam olish yoki kechki uyqu oldidan olinsa maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Buni 200 litrli vannaga suvga solib, 50-70 gram suvga solib, uni maydalab, ya'ni eritib, aralashtirib 10-15 daqiqa yotsa maqsadga muvofiq bo'lar ekan. Jemchужина ванна, bu jemchug vanna ham albatta 10-15 daqiqa bunda dam olsa, bu albatta trenirovkadan keyin 1 soatdan keyin olsa, bunda mana shu vanna ostidagi kran orqali 0,5'den 1,5 atmosfera bosimida havo yuboriladi. Bu degani terini teshiklari orqali bu havoni kirishi, albatta yana o'sha mushaklarda havoni ko'payishi energiyani to'planishiga albatta katta yordam beradi. Suv osti massaji, podvodniy massaj ham deyiladi. Bu ham albatta suv harorati 35 gradusdan 38 gradus Selsiygacha bo'lishi kerak. Bosimi 1'dan 3 atmosfera bosimigacha bo'lib, muolajani davomiyligi ham sport turiga hamda sportchining yoshiga, funksional holatiga qarab belgilanadi. Masalan, suzuvchilarda 5-7 daqiqa bo'lsa, yuguruvchilarda 7-10 daqiqa, kurashchilarda va bokschilarda 10-15 daqiqa davomida o'tkaziladi ekan. Albatta, buni ham albatta haftasiga 1-2 marta ikkinchi muolajadan keyin olinsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Endi sirkularni dush ham, masalan, turib olish ham mumkin ekan, yotib olish ham mumkin ekan. Albatta, bu ham nervlarni, asablarni tinchlantirar ekan. Yana gipertermik umumiy va oyoq vannalari uzoq masofaga sport yugurishi va yuguruvchi vakillarga tavsiya etilarkan, chunki ularni uzoqqa yugurganda oyoqlari og'rishi, oyoqlarini mushaklarini og'rishini o'sha vannalar nima qilar ekan, o'sha vannamiz og'riqni olishda katta yordam berar ekan. Endi oksigenoterapiya ham albatta katta jadallik va ko'lamli jismoniy yuklanishlarda gipoksiya kislorodni yetishmovchiligi yuz berar ekan. Sport tibbiyotida kislorodli kokteyllar, namlangan kislorod bilan nafas olish va hiperbarik, ya'ni biokameralarda, barak kameralarda
maşıp kislorod olunar ki. Mana mam hoz ko'rib turganimiz barak kamera. Albatta bu barak kamera qopqog'i jips yopilib, uni mikrofon bilan u bilan muloqotda bo'linadi. Hamda kislorod olganda albatta teri orqali masalan 45-60 daqiqa bu kislorodni qabul qilishi sportchini kuchiga yana kuch hamda mushaklarda energiya to'planishi katta ahamiyati bor. Yana kislorodni kokteyllar bo'larkan, bu kokteyllarni masalan o'sha mesitrani qo'ldan olgan zahotimizda naycha orqali o'sha 1-2 sekund oralig'ida ichmasak, buni ora ichidagi o'sha kislorodi uchib ketadi. Yana sportchining kuch quvvatini tiklashda vitaminlarning ahamiyati katta. Vitaminlar organizm to'qima hujayralarida biokimyoviy jarayonlarni yaxshilar ekan, moddalar almashinuvida ishtirok etar ekan. Hamda uglevod, oqsil, yog', folik kislotaning almashinuvida, gemoglobinning sintezlanishida ishtirok etib, kur funksiyasini yaxshilar ekan. Yana miya nerv to'qimasida moddalar almashinuvini glyukozaning o'zlashtirilishini yaxshilar ekan, moddalar almashinuvidan hosil bo'lgan zaharli moddalarni organizmdan chiqarishga ta'sir qilar ekan. Sport mashg'ulotlarini noto'g'ri tashkil qilish tufayli yuzaga keladigan o'tkir va surunkali zo'riqish. Albatta, sport trenirovkasi va musobaqa mashg'ulotlarida sportchi organizmining funksional holatiga nisbatan katta hajmdagi mashqlarni bajarish tufayli zo'riqish yuzaga kelar ekan. U ikki xil bo'lar ekan. Masalan, o'tkir zo'riqish bo'lar ekan hamda surunkali zo'riqish bo'lar ekan. Ko'pincha chiniqmagan sportchi birdaniga katta hajmdagi mashq yuklamasini bajarganda yuzaga kelar ekan, o'tkir zo'riqish holati yosh chiniqqan sportchida ham vujudga kelishi mumkin ekan. O'tkir zo'riqish tufayli yuzaga keladigan kasalliklar, ya'ni bu bosh miyani zararlar ekan, katta hajmda mashg'ulot bajarish paytida sportchining jismoniy zo'riqishi tufayli bosh miya artrial tomirlari torayar ekan, bosh miya o'ng yoki chap yarimsharlari nerv to'qimalarining qon bilan ta'minlanishi buzilar ekan. Mashg'ulot bajarayotgan paytda sportchida to'satdan bosh og'rir ekan, ko'ngli aynar ekan, qusish holatlari yuz berar ekan, yo bo'lmasam oyoq qo'llarini kuchsizlanishi bo'lar ekan. Ular harakatni to'xtatishga majbur bo'lar ekan yoki yiqilar ekan. Sportchini burunlab o'rtasidagi teri burmalari yo'qolib, shu joy tekis bo'lib qolar ekan. Zo'riqish juda kuchli bo'lsa, bosh miyada miya insulti vujudga kelar ekan. Bunda sportchi hushidan ketar ekan, nafas olish qiyinlashar ekan, yurak ishi juda ham kuchsizlanib, yurak to'xtab urarkan, ya'ni yurak aritmiyasi yuzaga kelar ekan. Rangi oqarib, lablari ko'karib, qo'l oyoqlari muzlab qolar ekan. Yurakning o'tkir zo'riqishida quyidagi belgilar yuzaga kelishi mumkin ekan. Sportchi mashq bajarayotgan paytda to'satdan yurak soati og'riq bo'lar ekan, yuragi o'ynar ekan, nafas qisib, boshi aylanar ekan. Qo'l oyoq muskullari kuchsizlanar ekan, ko'ngli aynab, qusar ekan. Ba'zi sportchilarda esa aksincha tinch holatda arterial qon bosimi me'yorga nisbatan past, tomir urishi sekin bo'lar ekan, vena qon tomirlari devorining tarangligi, ya'ni tonusi pasayib ketar ekan. Buning natijasida sportchining oqargan, rangsizlangan terisi ostida ko'k rangli to'rsimon shakldagi mayda vena tomirlari ko'rinib qolar ekan. Teri olabola bo'lib, ya'ni marmar teri, ya'ni o'pkaning tiriklik sig'imi ham tinch holatda normaga nisbatan kamayib ketar ekan. Jismoniy mashg'ulot bajarganda o'pkaning tiriklik sig'imi yanada kamayar ekan. Zo'riqishni albatta oldini olish, ya'ni zo'riqish holatini yuzaga keltiradigan sabablarni bartaraf etish, bu vazifani sportchi va trener, sport shifokori bilan maslahatlashgan holda bajariladi. Trenirovka mashg'ulotlarini rejalashtirishda trener har bir sportchi organizmining
funksional holatini e'tiborga olish kerak. Musobaqaga tayyorlanish davrida trenovka mashg'ulotlari katta hajmda o'tkazilish bilan birga har 2-3 kunda mashg'ulot hajmi yengillashtirilarkan, ya'ni sportchining dam olish imkoniyati yaratilarkan. Jismoniy tarbiya gigiyenasi qoidalariga muvofiq tuzilgan kun tartibiga amal qilish, kuniga 8 soat uyqu, turmatda ovqatlanish, trenovkadan keyin dam olish, kayfiyatni buzilishidan o'zini chetga olish, zararli odatlardan, tamaki, nos, spirtli ichimliklardan butunlay voz kechishi. Ya'ni musobaqadan keyin 3-5 kun dam olish kerak ekan. Grip, shamollash, angina, me'da ichi kasalliklardan keyin tuzalgan 1-2 hafta dam olib, so'ngra trenovkaga qatnashish kerak ekan. Sportchilarda qandaydir surunkali yashirin kechayotgan kasalliklarni o'z vaqtida aniqlash kerak ekan. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar.